ko'rsatuvni ko'rdim. Balki sizlarning ham oranglarda bu ko'rsatuvni ko'rgan bordir. Yevropada musulmon yigitlar ko'chadan o'tgan ketganlarga iltimos, mana shuni bir eshiting deb quloqiga quloqchin berib Qur'on qo'yib beryapti. Endi ular bundan Qur'on eshitmaganda, ular faqat o'sha basu masani eshitib yurgan odamlar. Arab tilidan hech narsani bilmaydi, Qur'on nimaligini bilmaydigan bir millatga borib, bitta eshitib ko'r desa, endi u musiqa deb o'ylayapti-da endi. Shundoq quloqiga tutib Abdulbosit qorini o'qigan suralardan birini shundoq qo'ysa, 2 minutdan keyin ana u odam yig'lashni boshlaydi. O'zidan o'zi yig'laydi. O'tdi yig'latadigan gap yo'q-ku. Men hozir sizlar bir yig'latadigan gap gapirsam, meni gapimni tushunib yig'laysizlar. Ha, u g'arblik, arab tilining bitta kalimasini bilmagan inson nimaga Qur'onni eshitib yig'layapti? Nima sabab uni? Nima yig'latdi uni? Allohning kalomi. Bizning qalbimizda u tug'ilgan yahudiyning bolasi bo'ladimi, nasroniyning bolasi bo'ladimi, majusiyning bolasi bo'ladimi, butparastning bolasi bo'ladimi, farqi yo'q. Uni qalbida Alloh taolo o'zini sop qo'ygan, o'sha bor. Faqat uni dini boshqa xolos. Qur'onni eshityapti, yig'lab o'ryapti. Cholam yig'layapti, kampiri ham yig'layapti. Yosh qizlarga qo'yib beryapti, yig'layapti. Nima bu? Tushuntirib bera olmayman, lekin deydi, qalbimda titroq bo'lib, ko'zimga yosh kelib, o'zim to'xtata olmayapman deydi. Bu nima bu deb so'rayapti. Kim aytayaptiki, bu musulmonlarning Qur'oni bu. Bir amaki do'konga narsa olgani kiryapti, do'kondor musulmon arab, Qur'onni qo'yib qo'ygan. Hali amaki narsa olish esdan chiqib ketdi. Debdiki, kim o'qiyapti buni? Mana menga qo'yib qo'ygan. Kelib, 70 dan oshgan chol kelib, mazza qilib eshityapti. U umrida Qur'on eshitmagan. Qur'on ana shunday ilohiy narsazlar. Shu uchun psixolog olimlar bu tadqiqot qilgan, beshikdagi bolaga Qur'on qo'yib berish yoki homilador ayolni Qur'on o'qib yurishligini ta'sirini ko'rsatgan. Bolani Qur'on o'qishi oson bo'lishi, ikkinchidan tug'ilgandan keyin aql yetgandan keyin Qur'on o'qisa buni qattadir eshitganmandir ekan. Qatta eshitasan sen hali endi tiling kiryapti. Demak bu beshikda eshitgan yo onasi homiladorlik vaqtida Qur'on o'qigan. Qur'on ana shunda Alloh taolo yengil qilib qo'ydik degan narsadir.